Assalomu alaykum qadri baland qadrdonlarim va mana hurmatli kuzatib borayotgan obunachilarim. Bugungi obzorimiz Buxoro shahridan Gorgazdan duplex variantimiz chiqqan. Duplex variantimiz birinchi qavat 90 kvadrat, yerto'lamiz 95 kvadrat. Kvartiramiz demonacha remont qilingan, 3 ta sanuzeldan iborat va общий umumiy xonalari 5 ta xonasi bor, tepada 3 ta xonasi bor va pastda 2 ta xonasi bor. E'tibor bering, eshikdan kirgan vaqtimiz chiroyli sifatli 400 o'rinlik eshiklar qo'yilgan. Mana bu perxo'ja qismimiz ham kengina, oyna dekorativ ishlar qilingan. E'tibor bering va lesensiyadan tushishga chiroyli perrollar qilingan. Ana bu esa bizning spalni xonamiz qadrdonlarim. Spalni xonamiz ham e'tibor bering, chiroyli remontlar qilib, svetinilar qo'yilgan, gipsokartonlar qilib, chiroyli lustra osib qo'yilgan, LED pardalar qilingan va turetskiy radiatorlar qilingan qadrdonlarim. Bu yoq esa bizning sanuzelimiz, spalnimizning sanuzeli. Sanuzelimiz kafelcha qilib, chiroyli qilib, rakvinalar, oynalar qo'yilgan, sinistilar qilingan. Eshiklarga ham e'tibor bering qadrdonlar, eshiklar ham sifatli eshiklardan $200 eshiklar. Oyoq ostlarimiz hamma joy laminat qilingan. Ana bu bizning bolalar xonamiz. Bolalar xonamizga e'tibor beringlar, juda titiblar remont qilib, pardalar qilib, radiatorlar qo'yib, lustralar qilingan, gipsokartonlar qilingan. Bu yoq esa bizning katta kengina zal quti bo'ladi. Zalga e'tibor beringlar, har bitta dekorativ ishlarga e'tibor beringlar, chiroyli atachenti hozirgi zamonga qarab remontlar qilingan va patologlarimiz gipsokarton qilib, lustralar osilgan, pardalar qo'yilgan, konditsioner qo'yilgan qadrdonlarim. Televizor ostidan qaranglar, dekorativ ishlar qilib qo'yilgan. Bu bir orolni eslatsa ham bo'ladi, dengizni eslatsa ham bo'ladi. Televizorni qo'ysangiz ham xayoliy fikringiz shunga ketadi. Sanuzel qismimiz ham chiroyli qilib kafelar terib, areson qo'yilgan, oyna, rakvinalar qo'yilgan. Bu yoq esa bizning kuxnimiz, qadrdonlarim, kuxnimiz ham kengina, bemalol stol qo'yib, o'tirib ovqatlanishga sharoit bor. Hurmatli opa-singillarimiz yayrab berdi, pishiriqlarni pishirib o'tiradilar. Kuxni garantimiz e'tiboringlar, akrillardan qilingan, patologgacha va chiroyli lustra osilgan. Ana bu yerda issiqlik sistemasi uchun turetskiy kotel qo'yilgan qadrdonlarim. Bu xonalarimiz, yuqori xonalarimiz hammasi radiator qo'yilgan va nimamizda, yerto'lamizda issiq pola yetkazilgan. Mana bu yerda podezdan mehmon kelgan taqdirda podezdan kirishga eshik bor. Muammo yo'q. Lestensiyamizning osti lishni kladovkacha qilingan. Ana bu esa bizning bitta xonamiz. Bu yoq ham chiroyli remontcha qilib qo'yganlar. Oyoq ostlarimiz esa kafel qilingan. Bu yoq bizning ikkinchi xonamiz. Ikkinchi xonamiz, buni spalni qilsangiz ham bo'ladi. Trezalari bor, muammo yo'q, dekorativ ishlar qilingan. Patologimizga chiroyli svetinilar qo'yilgan. Ana bu bizning uchinchi sanuzelimiz ana. Sanuzelimizdan kafelcha qilib, chiroyli qilib, sharoit qilib taxlab qo'yganlar qadrdonlarim. Mana kuzatib borayotgan obunachilarim. Like papskani ayamang. Bizning yuksalishimizga sizlar sababchi bo'lasizlar. Lokatsiyasini ham bir marta aytaman, Buxoro shahar Gorgaz savdo restorani yonida 8 etajga domning birinchi etajda duplex variantimiz 95 ga 90. Hujjatlarga muammo yo'q. Yerto'lamizda ham hujjatlari bor, yashash huquqi berilgan. Agar bizga aloqada chiqmoqchi bo'lsangiz, pastga raqamlarimizni qo'yib o'tamiz. Kvartiramiz narxini qadrdonlarim bitta like bo'lsin keyin aytaman. To'g'ri, qimmat deyishingiz mumkin. 98 ming deb baholayapmiz. Yana savdolashga zazorchasi bor. Bizning obzorimizni do'stlaringizga tarqatinglar. Sizlar sababchi do'stlaringiz uylik, vatanlik bo'lishi mumkin. Shu territoriyadan duplex uy olaman degan qadrdonlaringiz bo'lishi mumkin, do'stlaringiz bo'lishi mumkin. Ota-onalaringiz bo'lganinglar qadrdonim. Qadr baland qadrdonlarim, like papskani ayamang. Feras agent sifatida obuna bo'lishni unutmang. Sog' bo'ling, salomat bo'ling.